Hazinenin biri Andijon qora tovuqlarını cocalarını. Bunlar 25 günlük. 25 günlük bana. Cocalarını omoqchi bo'lganlarga. Andijon qora tovuq cocalarıdır. Ne bu? Bunlar yeniga nechta tuxum qo'yishi mümkün? 200'den 250'de geçebilir. Olur mu canın onurları ekranda yönümür? Assalamu aleyküm. Yetti hazinenin biri tovuq ishqibozlari. Sizlarga bugün Andijon qora tovuqlarını cocalarını. Sotiladigan joydan Ulug'bekni oldiga yana bir bor keldik. Va biz hozir bu yerda jo'jalarda mana necha kunlik Ulug'bek ular? Bular 25 kunlik. 25 kunlik mana. 25 kunlik jo'jalarda hozir sizlarga hayt uni to'polon qilmanglar. Boqilay turgan jarayoni va olmoqchi bo'lganlarga tavsiyalarimizni, buni qanday boqishlik kerak, nimalarga e'tibor berish kerak, olmoqchi bo'lganlarga necha dona beradi Ulug'bek? Nezdona bu yerda? Bu yerda hozir xudo xolasa 2200 ta bor. 2300 ta. Yana yangi parchalarini sekin-sekin asta mana ko'paytirib borilyapti. Andijon qora jo'jalari farqlarini ko'pchilik biladi. Bu uy tovug'i sifatida boqiladi, to'g'rimi? Albatta. Uy tovug'i sifatida boqiladi mana jo'jalarini olmoqchi bo'lganlarga. Xo'p, jo'jalarda buni yaxshi tarafi bular ham eti zo'r. Ham tuxumga zo'rligi, tuxumini yirikligida qolganlardan farq qiladi. Et tusini qoraligida. Ana shu tomonlama farq qiladi. Demak, bu yerda hozir mana sotuvga tayyor bo'lib turgan va o'sha har xil vaksinalarini olgan, ukollarini, har xil olganlarini mana tayyorlarini sizlarga taqdim etyapmiz. Mobodo kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomer Ulug'bekniki. Ulug'bek, hozirgacha bularda qanaqa vaksinalar qilindi? Hozir bular 1 kunligida bronxitga qarshi vaksina qilindi. Aha. Shu bilan keyin 7 kunligida oldin ham aytib o'tganmiz, gambra vaksinasi bo'lgan. Gambra, aha. Keyin 11 kunligida lasotta qilingan. Aha. 14 kunligida yana qaytadan gambra vaksinasi qilindi. Aha. Mana endi xudo xolasa erta-indinga yana bir marta lasotta vaksinasini qilamiz chumaga qarshi. Shu bilan xudo xolasa tayyor. Sotuvga tayyor bo'ladi. Tayyor bo'ladi. Bir oylik bo'lganda sotuvga chiqariladi. Bir oylik bo'lganda sotuvga chiqariladi. Bular misol uchun juda tez harakatchan, tez katta bo'ladi. Endi haligi o'limlik darajasi haligi bizda o'zbeklarda gap bor-ku, 40sini chiqqandan keyin degan. 40sini chiqarib olgandan keyin bular asta-sekinlik bilan o'zlari avtomatik ravishda yerdan topib yeyishi, xonakiligidan juda ham yaxshi. Uncha urushmaydi bular, ha? Unaqangi urush qoqmasa? Yo'q, u darajada urush qoqmas. Bu darajada urush qoq emasligida. Bularning ichida mana jigarrang har xil tusdagilari ham bor. Demak, jo'jalarda mana gavdasini ko'tarib, sog'lomligidan bilib tursangiz bo'ladi. Bularni olay turganda, ko'pchilik misol uchun jo'jani oladida o'ldirib qo'yishadi. Jo'jani kuzda sanaymiz degan gap bor gap. Bu bor, eskidan. Shuning uchun eskidan. Siz nima tavsiyalar berasiz Ulug'bek? Do'stim, bu mana shu jo'jani olgan odam o'ldirmasligi uchun nimaga ko'proq e'tibor berish kerak? Birinchi o'rinda mana jo'jani olib ketilayotganda, masalan, xonadonimizdan jo'jani olib ketishadi, jo'ja karobkalarning ichida yoki mashinaning ichida terlab boradi. Ko'pchilik bilmagan holatda yoki e'tiborsizlik qilib, jo'jani shunday qo'yib yuboradi. Olib kelib, muzday suvni qo'yib berishadi. U jo'jaga, parrandaga bir marta bitta kasallik yetarli. Iloji boricha uni oldini olish kerak, e'tiborli bo'lish kerak. Shu 40 chiqib olguncha, 1-2 oygacha ehtiyot bo'lib turilsa, shundan shu yo'lga borgan sharoitida moslashib, o'zini o'zi eplab ketadi. Keyin hech narsa talab qilinmaydi. Faqat shu u yoqdan bu yoqqa joy almashayotganda ehtiyotkorlik bo'lish kerak. Misol, mana bizning xonani ko'rib turibsizlar, xona o'rovli, shamol kirmaydi. Endi kimlardir olib borib qo'yadi, havo salqin paytda yoki kechqurunga boradi, terlab turgan narsani ochiq joyga qo'yib qo'yadi. U odam ham hattoki shabadalaydi, terlab turib, sovuq joyda shabadalaydi. Shuning uchun havo almashishi bor u yerda, har xil narsasiga e'tibor berish kerak. Birinchi o'rinda men o'zimni mutaxassis sifatida emas, mana shu narsalar bilganligim sifatida men sizlarga tavsiya etaman. Birinchi o'rinda jo'ja xonani tayyorlashingiz kerak bo'ladi. Jo'jalar uchun maxsus idishlar, suv idishlar va undan keyin jo'ja xonani dezinfeksiya qilish kerak. Bular hozir yangi, birinchidan ular borgandan keyin u yerga moslashishgancha
har xil misol uchun havo o'zgargan hisobiga uzoq yo'l bosib vohaga boradigan bo'lsangiz, jicha havoga moslashmasligi mumkin odam. Yoki vohaliklar bu yoqqa vodiyga keladigan bo'lsa o'zgarishi mumkin, to'g'rimi? Albatta. Iqlim o'zgarishi bo'ladi, havo, bosim, har xilligi bo'lganligi hisobiga jo'ja o'zini misol uchun stress holatda bo'lishi mumkin. A o'shandan chiqarib olish uchun albatta xona dezinfeksiya, xona shamollatilgan bo'lishi kerak, har xil o'sha shuvolgan bo'lishi kerak. Ohakda shuvolgan bo'lishi kerak, chunki bitkanalar bo'lishi mumkin. Ana shuni e'tiborga olgan holatda xonani birinchi o'rinda tayyorlab olib, xona gradusi mana shu yoz oylarida yopiq xona bo'lsa bo'ldi, shamol aylanmaydigan. Albatta, shu yopiq bo'lsa bo'ladi, boshqa narsa shart emas. Endi asosiy mana hozir yoz bo'lganidan ba'zi kunlarda shamol kelyapti, kimlardir e'tibor bermaydi, yopmaydi, haligi shamolda qandaydir kasalliklar keladi. To'g'ri. Hozir kelishi mumkin. Ha, qaysidir joyda kasallik tarqagan bo'lsa, shamolda albatta u narsani kasallik hamma yoqqa tarqatadi. Yoki qushlar orqali. Yoki qushlar orqali. Shuning uchun biz vaksinalarni qilamiz. Asosiysi shu gambira qilamiz. Gambira bu tanasini ko'karishi. Mana lasotani ko'pchilik bilishadi, oldin ham aytib o'tganmiz. Chuma kasalligiga qarshi bir kunligida o'sha bronxitga vaksina qilamiz. Ya'ni bu o'sha yuqumli bronxit kasalligi buni ham vaksinasi bo'ldi, lekin undan tashqari parrandani bu jo'jani kasalliklari ko'p. Eng birinchi o'rinda o'sha tozalikka rioya qilish kerak. Tozalikka rioya qilish kerak. Eng birinchi o'rinda. Tagini ko'p-ko'p almashtirish kerak. Albatta. Va undan keyingi jo'ja olmoqchi bo'lganlarga tavsiyalaringiz qanday vitaminlarni bergan yaxshi? Bizdan jo'jani olib ketishgandan keyin misol biz doim vitaminlarini, o'zini yemlarini berib boramiz. Ko'pchilik e'tiborsiz bo'lib oldiga makkani o'zini tashlab qo'yadi. Unda parranda yaxshi katta bo'lmaydi. Buni 40 chiqib olguncha iloji boricha shu o'zini yemidan, ya'ni broyler yemi. Broyler yemidan, granuladan foydalanish kerak. Shu 15 kun, 20 kun shundan berib ehtiyot qilib turishsa, jo'ja 40-dan chiqib olib o'zini o'ynab oladi. Immuniteti baland bo'ladi. Endi vitaminlarga keladigan bo'lsak, vitaminlarimizdan yaxshi effekt beradiganlari biosupervit bor. Ya'ni 1 litrga 1 gramdan qo'shib beriladi. Bu jo'jani oyog'ini falaj bo'lishi, bo'ynini qiyshayib qolishini oldini oladi. Vitamin yetishmasligidan oldini oladi shu. Iloji boricha masalan ko'pchilik meni jo'jalarim cho'qiyapti, bir-birini yeb qo'yapti deb mendan olmagan boshqa odamlar ham ko'p so'rayapti. Yordam so'rab. Oltin gugurt bilan tuz cho'qishiga yordam beradi. Ko'p bo'lib ketmasligi kerak, lekin me'yorida. Ha, me'yorida. Ya'ni bir dona jo'ja uchun 0,02 gram, 10 ta jo'ja uchun 2 gram, 100 ta jo'ja uchun 20 gram, 1000 ta jo'ja uchun 200 gram oltin gugurt ishlatiladi. Ya'ni bir-birini cho'qishini oldini oladi. Bir-birini cho'qmaydi. Ya'ni 100 ta jo'ja uchun 20 gram oltin gugurt, 20 gram tuz yemiga aralashtirib beriladi. Yemiga aralashtirib beriladi. Shunda bir-birini cho'qmaydi. Yana undan tashqari oltin gugurt berib yurilsa, shu bir hafta berilib, bir hafta dam oltiriladi, yana berib yurilsa, ichak qurti kelib chiqmaydi. Ichak qurtlari yo'q bo'ladi. Tushunarli. Demak, ana shu narsalarga e'tibor berasiz va ana endi jo'jani narxlarini qiziqqanlarga dostavkalari narxlari haqida ozgina ma'lumot beramiz. Xudo xolosa mana 3 kun 4 kunda sotuvni boshlaymiz. Jo'jani narxi hozir mana yemlar ko'tarilib ketgan bo'lsa ham 15 mingdan chiqaryapmiz. Xudo xolosa 15 mingdan chiroyli qilib, saralab, yirigini qilib beriladi. Bir chekkadan kep tanlab olishadi, demak, o'zlari. Endi tanlash imkoniyati bo'lmaydi. Biz o'zimiz yirigini terib olib chiqib beramiz. O'shandan ko'rib yoqqanini olishadi. Yoqqanini olishadi. Tushunarli. Bo'ldi. Demak, mana ko'ryapmiz, chunki bularga bittasiga yuqadigan bo'lsa, hammasiga yuqib ketishi mumkin bo'ladi. Shuni hisobga olgan holatda o'zlari olib chiqib sizga ko'rsatishadi va o'shaning ichidan bemalol tanlab olsangiz bo'ladi. Ushbu videoda ko'rgan jo'jalaringiz, o'sha jo'jalar ko'rishingiz mumkin bo'ladi mana. Hammasini bag'rlari oq ko'rayotgan bo'lsangiz. Bularni ertaga, xudo xolasa, o'zi katta qilganingizdan keyin
Ya aga endi ozgina ozgina vitaminlarni, vitaminli yem misol uchun hozirgi kunda juda ham hali sotilyapti. Don, guruch maydasi, uni ichida har xil shifirgini urug'i va boshqa don mahsulotlari, 16 xilmi vitaminlari bilan aralashgan don mahsulotlari bor. Bor. Ana shulardan beradigan bo'lsangiz, uni ichida baliqni uni ham bor, har xil vitamin, boshqa mahsulotlar hammasi aralashgan. Ana shunaqangi yemlardan bersalaring, jo'jalaring zo'r kattaradi va qo'shimcha menimcha vitaminlar berish shartmas. Va ko'kat bersa qanday bo'ladi bularga? Albatta, ko'k o't berish kerak. Eng immunitetni baland qilib kuchaytirib beradigan narsa bu ko'k o't. Ko'k o't. Chopib-chopib ko'k o'tlardan mana hozir semizot degan va boshqa-boshqa mayin o'tlar chiqadi. Ana shularda. Uylarida bir hafta 10 kun misol uchun moslashib olgandan keyin jo'jalar, sekin-sekin hovlilarga chiqarsa bo'laveradimi? Albatta, buni aslida oborib chiqarsa bo'ladi. Faqat o'sha hovuridan chiqdi. Kechki salqin. Asrdan keyin shomgacha. Aha, shunday. O'ta issiqqa ham qo'ymaslik kerak, issiqni chiqarmaslik kerak. Jo'jalar hansirab nafas olib, baribir tashqarida yura olmaydi. Shu Abid mahallada joyida turib, ikki mahal ertalab kechki payt tashqariga chiqarilsa, siz qo'lingizda bergan vitamindan ko'ra o'zi topib bergani kuchliroq. O'zi tashqarida toshiydi, tuproq edi, o'ziga kerakli narsalarni topib yedi. Uni siz qo'l bilan topib bera olmaysiz. Tushunarli. Demak, ana shu narsalarga e'tibor berasa, qolgan ma'lumotlar mobodo qolib ketgan bo'lsa, ekrandagi nomer, Ulug'bekning nomeri aloqaga chiqsangiz, xudo xolasa ko'rsatib o'tiladi. Ana shu Anjon jo'jalaridan, Anjon qora tovuq jo'jalaridan-a bu? Anjon qora tovuq jo'jalari. Anjon qora tovuq jo'jalaridan. Qum yo'nalishida. Qum yo'nalishida olishingiz mumkin bo'ladi. Bular yiliga nechta tuxum qo'yishi mumkin? 200'dan 250'de geçebiliriz. 200'dan 250'de geçer. Şimdi uyağı bakılığa, kararlığa bağlı. Elbette. Ana şunge etibar birazlar. Demek istedim ben İslam Serdar buldum. Like ve patisiyatı. Kınıpkasını basıp koyuştu. Unutmayla. Malumatı mamada kemçiliği buladığım bası. Ulu bir canlı nömerleri ekrandaki nömer. Kongura klariyle benim Allah. Mana bunları hakiki uşa bir haftalık bop koyanı bana. Bu o'sha undan keyingi navbatdagi sotuvga tayyorlanadiganlari. Bular ushbu bemalol o'rinma-o'ringa ular sotilib tugaguncha hozirgi holatga bular kelib qoladi va shu tariqa bir-biri bilan ismini almashishi mumkin bo'ladi. Bunaqangi maydalari sotilmaydi-yu, lekin nariga tayyor kattalari sotiladi.